Avvalambor assalomu alaykum yoshlar. Nima deydi? Sizlarga qarab turib hozir juda bir yuragimda o'lib qolgan, muzlab qolgan daryolar ham qaytib uyg'onganday bo'ldi. Chunki har gal yoshlarni ko'rganingda yoshliging esingga tushaveradi-da. Kecha yozgan bir she'rimni o'qib beraman sizlarga boshida. Ey sog'inchning mayus safarlarida ismimga nilufar gulini ekkan, shamol to'kkan g'amgin iforni hidlab, yillar sohilida yig'lab entikkan. Ey tunni tunlarga urib sindirgan, qalbning to'lg'og'ini kuy qilib chalgan, hayot yuragidan silqib o'tguvchi nurning kesmasida chizilib qolgan. Tinglayman ovozing kelar tuproqdan va yana keladi osmon qa'ridan. Yodingni o'chirib boradi yillar qismat daftaridan, ishq daftaridan. Qaysi payt xazonrez bog'lar hayqirdi, biz tomonga o'tma, biz tomon o'tma, biz tomon. O'tdim, alangalar oralab o'tdim. Endi meni sevar shamol va xazon. Men kuz ichra yo'qolgan, ne uchun surating ko'nglimdan o'tgan, nurning kesmasida chizilib qolgan. Dunyo sen ham karaxtmi savollar orasinda, kun botib kun chiqadi xayollar orasinda. Do'zax bilan jannating yodi o'chdi yodimdan, sudralaman soyaday malollar orasinda. Umidim chaynab borgum bozoringga yetguncha, to'kilib ketar ko'nglim hammollar orasinda. Haqiqatni chorlasam yolg'on keldi hovliqib, uni izlab charchadim devorlar orasinda. Goh eniga o'lchashdi, goho esa bo'yiga, ming pora bo'ldi umrim dallollar orasinda. Maqtab o'ldirar, so'ng oladi bo'g'zingdan, nari borsa xo'raksan shoqollar orasinda. Tutab yotibdi bag'rim, tutunlari ko'p achchiq, ko'zing yoshlatdim hayot timsollar orasinda. Manziling boshqa degan eding, anglatgin Robbim, nima qilib yuribman shamollar orasinda. Shu talabalik paytlari yozilgan bir she'r. Tun qorayar, ovullar shamol, qoralikni yalar beg'am sham. O'g'irlaydi uyqumni shayton, tor kulbada yorishar diydam. Yuragimning mamlakatida xotiralar xayoliy darcha, qaylardadir bo'zlaydi onam, shu qizimga insof ber picha. Bir bevatan arvohday ruhim, yiqildingmi ishqning iziga, onam hamon duolar o'qir, insof tilab o'jar qiziga. Sen bir xayol unutilmagan, men bir xayol tun kabi qaro, tentirayman telbalar kabi muhabbat va ayriliq aro. Sen bir tushsan uyg'ongim kelmas, men bir sahro chechaklari xor. Sen osmonsan kelmas yo'qotkim, men gullari qurigan bahor. Dunyo butun dilingni topdim, dunyo butun dilingni topdim.
yulduz erib borar tilima, shamol onam bo'lib yig'laydi bu yo'lingdan qaytgin Halima. Tun qorayar, titrar vujudim, yuragini izlaydi dunyo. Men bir hovuch nurga aylandim. Men seni sevaman Xudo. Yulduzlarni yo'qotgan tunda umrim kabi erib borar sham, muhabbatning saltanatidan meni hamon chaqirar onam. Tushun axir otash parastman, muhabbat bu mangu butxona. Samandarlar o'zi kechirsin men adashgan qizingni ona. U bir xayol unutkim kelmas, men bir xayol tun kabi qaro. Tentirayman telbalar kabi muhabbat va ayriliq aro. Xayol kechalari qismat bog'ida yolg'izlikda adashgan manmu. Alloh kaftlaringda bir kuni maysa bo'lib egilamanmu. Yomg'ir kabi yog'ilsa jonim, qaroqlarim bo'larmikin jom. Tig' urilgan bag'rim qoniga yuragini chayarmi oqshom. Men nur bo'lib o'psam jimgina dil shahrining ertaklarini. Tillarida so'zlashamanmu onam qabrin chechaklarini. Qushlar ko'zin qorachig'ida asir etib ko'milgan manmu. O jahannam otashi sandan qochib sanga intilamanmu. Ko'z yosh kabi silqigan jonni ichganida ichgan diydor dil qonidan man sarxush o'lsam bandangmanmu ayt Parvardigor. Xayol kechalari qismat bog'ida yolg'izlikda adashgan manmu. Ko'nglimga taskin degan she'r. Kel, men seni bugun olib ketaman. Ishqni tush ko'rayotgan daryolar tomon. Agar sen jilmaysang, entikib tursang, mastona oshiqqa aylanar armon. Bilaman sen mendan juda xafasan. Netay tuproqli vujudman, og'irdan og'ir. Kulaman ko'zimning oynasiga goh, o'z aksini ko'rib kulganda yomg'ir. Va yana kuladi mening ustimdan hasad sharbatiga to'lgan olomon. Senga yarashmagan libosdir jismim, salgina telbaman, salgina nodon. Bilaman Xudoning oldida ko'p bor seni izza qildim sharmanda. Masxaraga moyil vujudim bilan dunyoni izlab yurganda. Sabog'ingdan chiqib ketdim ba'zida va tun soyasiga bo'lganman pinhon. Gunohim ko'p mening, ohim ko'p mening, salgina telbaman, salgina nodon. Kel men bilan endi yarashgin ko'nglim, yarashgani kabi suv alanga. Xohlasang suratin chizib beraman, qadim oshiqlarning ko'nglini sanga. Junun sahrosida yulg'un gulining ashkida pishirgum senga musallas. Osmon kosasida suzib ichamiz va qismat oldida mast bo'lamiz mast. Xohlasang men seni suyib erkalab shafaqning yurtiga aylantiraman. Hijron bog'larida pishib yetilgan sog'inch olmasidan uzib beraman. Parvo qilma, hali pushaymon bo'lar sha'nimizni toptab laqillaganlar. Baxtiyor kunimiz suyakday g'ajib yana ortimizdan akillaganlar. Ular qolib ketar zulmat qa'riga yoki hasad yanglig' sovrilgay kulib. Parvo qilma ular g'iybat botqog'in zamonlardan qolgan
eng badbo'y guli, kel, men seni bugun olib ketaman. Riyosiz kunlarning hayollariga birga o'rgatamiz ishq kalomini, vaqtning zaboni yo'q shamollariga. Mastona chayqalgan tunning javharidan tongni olamiz tortib, yangi kuy boshlaymiz osmon tilida. Maysani uyg'otib, gulni uyg'otib, kel, seni men bugun olib ketaman. O'zimdan o'zimga, jonimdan jonga, faqat ko'nglim bilan yashayapman deb xabar yuboraman olti tomonga. Mendan arazlama ey suyukligim, sensiz tuproqdirman, bor yo'g'i tuproq. Sen bilan Rabbimga tanishtirman men, sen bilan o'zimga o'xshayman ko'proq. She'r yozuvchilar, she'rni yaxshi ko'rib o'qiydiganlar biladi. O'zimiz bilan yolg'iz qolgan paytlarimizda ko'proq ba'zan yuragimiz to'lib ketadi-da, yig'lashimiz mumkin. Va balki bu yomon emasdir, ammo men o'sha hatto istardimda o'sha ko'z yoshni ham xor bo'lishini xohlamasdim. Bir ko'z yoshga degan bir she'rim bor. O'zingni tiy, sharmanda qilma. Emasmiz-ku biz qadr talab, shu ozgina ko'rgulik uchun axir shartmi ketishing qulab. Har qancha g'am, azob bo'lmasin, dardkash yuragimda to'lib tur. Men qiynalib dard chekkan tunlar ko'zlarimda porlab kulib tur. Garchi bugun toshdan ham og'ir yemirilib borarkan loshim, boshing uzra ko'tar ko'nglimni, meni yupat ko'z yoshim. Hozir esa yurak ichida kuyla g'animlarning qasdiga. Kechirmayman agar yiqilsang pastkashlarning oyoq ostiga. Qaydan ham bilarding zulmatdan qochib, tunlarga oy bo'lib tutilganimni, yovuz shamollarning iskanjasidan jonning afsunida qutilganimni. Qaydan ham bilarding yuragim yegan ta'nalarning o'tkir qonli tumshug'in, arosat bog'ida tinglaganimni, ko'ngilsiz ko'ngilning vido qo'shig'in. Qaydan ham bilarding qaysidir tongda qo'rqib ketganimni, tirikligimdan najot so'raganim, qaqshagan ruhning so'nggi nafasidan, shirin o'limdan. Qaydan ham bilarding g'anim qoshida tiz cho'kmaslik uchun tishlaganim lab, yuzsiz xotiralar qallob sog'inchni yuragimga o'tin qilganim qalab. Qaydan ham bilarding ilohiy nazar boshim silaganin, erkalab mayin umid kaftidagi so'nggi tomchiga. Tomirim talpinib borar kun sayin. Xullas, yana yurak haqida yozilgan bir she'r. Quyosh suvning yuragini o'ynasagar, ruhimni ko'k quchog'idan qo'ymasagar, dil husniga g'am ko'zlari to'ymasagar, qochsam, qochib ketaversam o'z-o'zimdan, yurak o'sib chiqaversa ildizimdan. Nigohimga bu dunyoni chayib olsam, qulog'ingga bir ovozi g'ayib o'lsam, malakmi yo maylida bir g'arib o'lsam, qochsam, qochib ketaversam o'z-o'zimdan, yurak o'sib chiqaversa ildizimdan. Hislar so'lsa sarvi gulning soyasida, oh chirmashsa sochlarimning tolasiga. Masih sarxush o'lsa ko'zim jolasidan, qochsam, qochib ketaversam o'z-o'zimdan, yurak o'sib
chiqaversa ildizimdan, gulxan yoqsa haq qonimning shu'lasidan, to'yib ichsam yulduzlarning jilvasidan, ishq kechmasa mendayin bir telbasidan, qochsam qochib ketaversam o'zimdan, yurak o'sib chiqaversa ildizimdan. O'g'limni yupatish uchun yozilgan bir she'r. Yurgin, ertaklarga ketamiz bolam, qizg'aldoq tushiga kirgan saharni, tillo laganida suzganda quyosh, zumrad orzularning shahrin ko'rsatar, oyog'imiz quchib har giyoh, har tosh, mehr gulobida yuvilgan tunni, ko'zlarida olib kelar jayronlar, kamalak ho'platar Hasan Husanlar. Bir kokili kumush, bir kokili zar, dur sochib kuladi pariro'y kunlar, boshingga qo'nadi semur huvaydo, gulandom malaklar simirgan mayning shaffof qatrasida bo'lamiz paydo. Yurgin, ertaklariga ketamiz bolam, qaldirg'och patidan qasr yasaydi, unda kapalaklar bo'ladi zargar, bir daraxt o'sadi yurak tubida, yaprog'i lojuvard, mevasi gavhar, sog'inch kulbasida mehmon bo'lamiz, dillarni yuvadi bokira shabnam, yig'lagan ko'zimni dur yomg'irlarga yashirib kulaman ertakchi bolam. Yurgin, ertaklarga ketamiz bolam. Tabassum devonasi degan she'rim. Bolalikda qishlog'imizda bir g'alati telba yashardi. Qachon ko'rsang yo'lning ustidan terib yurar edi toshlarni, undan qo'rqib qochsak mabodo tosh otardi bizlarga qarab, vahimali ovozda so'ngra qahqaha otardi bir yayrab, ushlab olib gohida bizni kulgin derdi, bitta kulib ber, qo'rqib kular edik biz, bosganicha jiqqa qora ter, u baxtiyor bo'lardi shunda, qahqahaga berib kuchini yashar edi balki hayotdan kulgu bilan olib o'chini. Bugun g'amgin olomon ichra yashayapman tabassumga zor, hayot miskin qayg'ularingdan allaqachon bo'lganman bezor. G'amning qora ko'zi ichinda shul'a bo'lib to'lgim kelyapti, bolaligimdagi telbadek qahqah otib kulgim kelyapti. Men shunday yashayman, kulmang ustimdan, hayot qonuniga telba teskari, bilaman kuldayin to'zg'iydi bir kun, yuragimda yongan tuyg'ular bari. Men shunday yashayman, muzni olovga, olovlarni esa muzga suydirib, meni tanimasdan o'tar yonimdan eng chiroyli kunlar, ko'zim kuydirib cho'ktiraman yoshga kuygan ko'zimni, qahqaha otaman g'am ovozida, g'arib kechalarga tasalli berib tongni uyg'otaman xazon sozida. Men shunday yashayman, toshlar ko'ngliga maysani ishqini etaman izhor, o'zini o'ldirib yashay olar kim mening kabi telba, menday baxtiyor. Men shunday yashayman. G'azalnamo she'r. Ko'nglim ko'yida kuygan u hayron, har damki jafo tig'larida qon, jonim qo'lidan qochgan u jayron, sayyod o'zingsan, gulmanu aning oyog'ida xor, valloh qo'lida o'lmog'a dushvor, ulmastu ko'zi qaroqchi ayyor, jallod o'zingsan. Oshiq o'libon jununga bordim,
oshiq ulubon, jununga bordim, har ne boribon, fuzunga bordim, jannatni guli, fusunga bordim, imdod o'zingsan, ko'nglim qani ey, mahbub zolim, ag'yoru rafiq bilmadi holim, tuproq suyadir qaddi niholim, bedod o'zingsan. Goho yuragim yonar alamdin, sen jon berasan nechuk karamdin, ogoh etibon o'shal adamdin, ustod o'zingsan. Bulut daraxtlarning uchiga qo'ngan, homuza tortadi kerishib bahor, qaldirg'och zavqiga to'lgan osmonning qo'lidan ketganday go'yo ixtiyor, va yana ilg'ayman, nimadir ketar ko'nglimning cho'g'iyu ko'zim nuridan, hazin xotiralar sirpanib o'tar jonimning umidga tikkan doridan, va yana dunyoboz quyosh chiqadi tanholik dardidan, zerikib esnab vaqtning tirnoqlari qonatadi boz, o'lgan ishqning eski yarasin tirnab. Bu menman shamollar yurtidan qaytib, va hanuz o'ziga qaytmagan ayol, xuddi zar o'lchagan zargar misoli umrimni o'lchayman. Misqol kengliklar zangori edi qachondir shafaqqa ochgandim ko'nglim, moviy shabbodaning qanotlarida kunlar suluv edi kunlarim so'lim, chuqur xo'rsinadi ba'zida o'g'lim, u tortgan oh chohiga tushib ketaman, xayriyat bilmaydi bechora o'g'lim, jasadim yuribdi, o'zim bu dunyodan o'tganman, o'tmagan kun kabi mahzun, o'tganman qonimni ichganda faryod, injiq bola kabi zerikar mendan, kaftim chiziqlarin o'ynagan hayot. Eshik jiringlaydi, eshitmayman yo'q, kimdir uni qattiq mushtlar, eshikni ochaman, rangpar ayol so'raydi, eski nimangiz bor, sotib olaman. Jonimga tegdi eski furushlar, deyman, juda ham eskirgan ko'nglim bor, oling. Ayol kalovlanib ko'zimga boqib, qo'rqib shivirlaydi, uzr, xush qoling. Men esa o'ylayman, qalbimga eski ishqing bilan kirgan kun haqda ming la'nat bo'lsin u kunga, toki shaytonlarning makri ishq bo'lsa agar, endi ishonmayman bu charxidunga. Qachondir deganding, hayot bu ishqdir, ishqingni bahosi aytgin necha pul, joningda nimadir yig'lamaydimi izg'ib yurganingda, ko'ngil sen kimsan, xudoga qasamki hanuz bilmayman, balki hazarlarim ko'rguvchi tushsan, eski tuyg'ularni sotib kun ko'rgan, o'zini ko'rmagan eski furushsan, saroblar oqadi ko'zim ichida, ko'zimning ichida kun ko'radi mung, qachondir ismingni aytib chorlagan, sog'inchlarim o'lgan, sog'inchlarim gung, sen kimsan, xotirlar daryosin, uyg'otmasman yo'q, qayg'u raqam chekar, goh zer, goh zabar, seni eslamasman, yodingda bo'lsin, hattoki avliyo bo'lsang ham agar, sen kimsan benavo, hushsiz alfozda bilmasdan ichganim zaharli sharob, balki suyanmoqchi bo'lgan lahzamda iztirob ichidan qochgan iztirob, sen kimsan eslasam uyg'onar nafratli titroq. Senla o'tgan kunlar buncha sharmisor, esiz qancha umrim tortib ketibsan zulmatning qa'riga, bir girdob misol, sen kimsan, balki soyadursan, yanchilgan soya, begunoh go'daklar
uzra to'kilgan, balki qarg'ishdirsan ismsiz tunda gunoh kitobidan o'qilgan. Rangin niqoblaring kecharsan bir kun, ko'ngil ko'zgusiga boqarsan behol. Shunda kimligingni ko'rib qo'rqarsan va yo jirkanarsan o'zdan. Ehtimol shukur ruhimdagi ilinchlar so'ngan, yolg'on o'rtanishdan olisman illo. Endi ko'rishmaymiz, ko'rgim yo'q sani, haq tongi qiyomat qoyimgacha to quyosh daraxtlarning uchiga qo'ngan. Va yodim yaproqlar ichida nihon, vido kuyi yanglig' g'amgin shabboda qadim sehrgarday o'ynatadi jon. Dunyodan kechganman, dunyo kechmagan, bahrimdan yulduzlar suv ichar hamon. Arshingni titratgan bo'lsa fonim, tavba qildim tavba, kechir xudojon. Bulut daraxtlarning uchiga qo'ngan. Vatan degan she'r. Men hech kimni o'ldirganim yo'q va hech kimga yetmas yonim. Ammo sening oldingda tuproq ayb qilganday titraydi jonim. Rayhonlarga chulg'anib ketgan onam hidi keladi sendan. Bilamanki xoksorginam, sen hech narsa kutmaysan mendan. Malomatga qolib bu boshim, senga bag'rim berib yotgan chog'. Yupatding ham, tushunding meni do'sti yaqinlarimdan ko'proq. Men tug'ilgan kunimdan boshlab talpinganim sen bo'lding ishon. Sening zarra zarralaringda haq jamoli bo'ldi namoyon. O'zga tuproq tortmas dilimni, joy namozim o'zing cho'ktim tiz. Axir sendan yuragimgacha bog'lab turar ilohiy ildiz. Bolam deb xo'p yayratding mani, imkon berding o'ynab kulgani. Faqat meni o'lgandan so'ng ham quchog'ingga olsang bo'lgani. Aslida xalqdan ayro hech kim emas ekanmizda. Biz atrofimizdagilar bilan biz inson ekanmiz va shu atrofimizdagilarning mehri bilan umid topa olar ekanmiz. Shu narsani bildim va bilmayman. Endi men juda unaqa xorijda, chet mamlakatlarda bo'lmaganman, lekin bilmayman, shu atrofda sal nimaga chiqsam ham atrofimdagi odamlarni sog'inaman. Shu uchun aytaman, biz baribir boshqacha xalqmiz. Ona xalqimga o'sha qarz degan narsam. Meni daryo qilgin, daryo qil Tangrim. Sohillari osmon ufqiga tutash. Dunyoga kelmagan edim adashib, ammo yurak bugun qip-qizil otash. Bu otash içinde yaşamak muşkuldur ajratmoq rostu riyoni. Anglamoq istayman kunning qalbidan sinib tushayotgan nomsiz yoni. Va yo'limni to'sgan g'anim ko'ziga, do'stimning ko'ziga ekay ko'nglimni. Toki daryo bo'lib adashtirayman shoshilib kelayotgan o'limni. Yo'q, qo'rqoq emasman, qismat oldida hali qiladigan ishlarim bisyor. Shu ona zaminning oldida mening qarzlarim juda ko'p. Ey Parvardigor, gohida sayr qilib o'zim bildim ojizdan da ojiz ekanim. Bachkana tuyulib ketadi ba'zan barcha hayratlarim. Goh entikkanim. Meni daryo qilgin, daryo qil Robbim. O'zimda uxlagan o'zni uyg'otay. Mayli telba qilsin, devona qilsin, shafaq kosasida to'lib turgan may. Va men oqay yangi g'ulg'ula bilan tiriltirib ishqining ertaklarini. Meni daryo qilgin, qarzim ko'p undan, o'pib yotay yurtim etaklarini.
boshimni tikib xayli malakka, jonimni bo'lib bo'lak-bo'lakka, hajri xanjari botib suyakka, ket sanga balo dedi yurakka, baloga bordim. Qon jilvasida kuldi malomat, dediki, qani sandagi toqat, aylar sani fosh, endi qiyomat, ishq aytdi, sanga bunda nahojat, qazoga bordim. Qazo so'radi, banda bo'larsan, boqmay yuziga kanda bo'larsan, tuprog'i suv, gulxanda bo'larsan, ochma dilki sharmanda bo'larsan, jazoga bordim. Kel dedi u, manda shifoying, xokistar yel bo'ldi safoying, ketmas ashk ila yuvsa xatoying, bilmadim manam na muddaoying, fanoga bordim. Kirgizdi fano dilga jununni, kuydirib ahli husnni, jon o'ldi kuli, ishqi husnni, dedi na qilay qalbi kukunni, xudoga bordim. Aytdi ishq bilan nechun adashding, jannatimni do'zaxga alishding, ishqimni qo'yib jonni talashding, bandam yana xorlikka yarashding, jafoga bordim. She'r. Biz haligi hamma she'rni har xil ta'rif beradi. Mani nazarimda she'r nainki so'z, nigohda ham she'r yozish mumkin aslida. Inson deylik eng zo'r shoirlar shunday tasavvur qilaman men. Ular borliqqa qovushadi. Borliq bilan bitta bo'lib ketadi. Deylik, u she'r yozayotgan lahzada bu dunyoda bo'lmaydi. Men ko'pincha aqlni, agar juda aqlli bo'lib o'zimcha yursam hech qachon she'r yoza olmayman. Qachonki men aqldan yiroqlashsam, menga aql bosim o'tkazib turadi. O'zimni hayotim shu ma'noda aytaman. Lekin tuyg'ular, insonda tuyg'ular kuchayib ketsa, aql qo'rqadi ba'zan. Chetlashib o'sha paytdagina, o'sha paytdan foydalanib she'r yozish mumkin ekan, shuni bildim. Lekin baribir men uchun she'r daraxtga aylanish, chumoliga aylanish, o'zing yaxshi ko'rgan odamni o'ziga aylanish menimcha. She'r shunday deb o'ylayman. Chunki o'sha paytda sen o'zingda bo'lmaysan va o'sha joyda ham bo'lmaysan. She'r yozayotgan joyingda ham bo'lmaysan. She'r shunaqa narsa deb o'ylayman. Lekin so'z ezgudir va u hamisha kamtarlikni, tuproqni yaxshi ko'radi so'z. Aslida u havoyi so'zlar butunlay boshqa narsa. Qo'rqmang. Yo'lingizni to'sib chiqsa ham, garchi bo'yingizga ohista bo'ylar, sizga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Sodda pechak gullar, devona gullar, noraso dunyoning ishini ko'ring. Na guldur yoxud na maysadurlar, gul bo'lgisi kelar, gulga o'ralib, sodda pechak gullar, devona gullar, ko'nglida bir telba isyon bordayin, hatto daraxtlarga dil berar ular, sevgisi bejavob oshiqqa o'xshar, sodda pechak gullar, devona gullar, osmonga talpingan ko'yi lol hayron, kuzakning ko'ziga tikilib kular, ishq so'rab xudoga bormoqchi balkim, sodda pechak gullar, devona gullar. Vaqt degan she'r. Inonmang, ishonmang, hayotda vaqt yo'qdir. Uni biz yaratdik deding entikib. Rostdan shundaymikin o'yladim, olis ufqlarga ko'z tikib. Lahzalar sochilib yotibdi, maysalar gullarda daraxtda, kim tug'ilib, kimdir o'lyapti, tan olging kelmagan shu vaqtda. Bozor xaltalari yelkada, vaqt ketayapti, ko'chalarda jim, o'zin osib qo'ydi bilmasdan, vaqtning yuragiga allakim. Mozordagi har bitta qabr, ishdan chiqib zanglagan soat, yugurishdan charchab qolgan vaqt shu makonda dam olar faqat. Ammo kecha kunduz tinmasdan biz bilgan ilohiy soat soz, zanglab ketgan qadim soatning millariga beradi pardoz. Juda og'ir
vaqt oyoqlari shafqat qilmay yanchadi dilim ishlab ketsa zanglagan soat keyin nima qilamiz singlim bo'ldi. Rahmat. Hozir bo'lmasa o'sha O'zbekiston xalq artisti, sevimli xonandamiz, o'sha o'zbek ayollarining bir namunasi, ibrati Zamira opa Suyunovaga navbatni beramiz. Zamira opa mani ko'nglim degan bir g'azalnamo she'rimni qo'shiq qilganlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Halimaxon bilan biz ko'p yil birga ishlaganmiz. Doimiy ijodiy muloqotdamiz. Halimaxonni hamma kitoblarini o'qiganman, kitoblarini o'zlarining dastxatlari bilan olganman. Halimaxonni juda ham she'rlari ko'p, hamma yo'nalishda. O'zlaringiz ham hozir bahramand bo'lgan bo'lsanglar kerak. Ularning juda ko'pchiligini yetuk san'atkorlar, xonandalar kuylashgan. O'shanday qator she'rlarini men o'zim ham masalan ikkita she'rlarga kuy bastalaganman va qizlarimiz o'nlab she'rlarini qo'shiq qilib kuylashgan. Shogirdlarimiz, mana dutorchi qizlar ansamblda juda ko'p she'rlari kuylangan va boshqa qator san'atkorlar kuylashgan. Hozir ko'nglim degan she'rlariga men o'zim kuy bastalaganman. O'sha qo'shiqni e'tiborlaringizga havola etaman. Şiir bugün va acep tılsımli mevade küyleyim canım riştesiden sılkır şiir bugün va acep tılsımli mevade küyleyim Hazan bendede, bendu bendemen Mizan saçken gülab, savdada küllüm Hey savdada küllüm, savdada küllüm Mizan saçken gülab, savdada küllüm Hey savdada küllüm Savdada küllüm, mizan saçken gülab, savdada küllüm. Huynumda quyoshni aldab Qamarni kür qilgan yaldada ko'nglim Gulning nafasida oqsada umrim Ne qilay majnunli sahroda ko'nglim Sahroda ko'nglim Sahroda ko'nglim Ne qilay majnunli sahrada ko'nglim Sahrada ko'nglim Sahrada ko'nglim Ne qilay majnunli sahrada ko'nglim
ko'nglim sadoda ko'nglim sadoda ko'nglim yerdirgan mahbubash sadoda ko'nglim meni sarralardan bunyod etdi bunyodim barbodim fanoda